Muammo bo'ladi. Uzr. Odam sifatida so'radim xolos. Sen odammassan, sur. Alkash. Xo'p. Hozir. Aka, shoshmang, shoshmang. Nima? Bir narsa so'rasam maylimi? Bilaman nima so'rashingni. Ma. Oginda sur bu yoqdan. Pulingiz kerak emas. Nima kerak senga? 2 dona savol bermoqchi edim. Maylimi? Xo'p, ber savolingni. Hozir turib olay, yordam beraverasizmi? Ol qo'lingni. Mayli hozir. Siz boysiz, ha? Boyman. Havas qildim. Bu uy sizniki, ha? Meniki. Mashina ham sizniki. Mashina ham. Ha. Bu boyliklarni sizga kim bergan? Alloh bergan. Alloh meni ham sizga o'xshab boy qilib qo'ya oladimi? Xohlasa qiladi, Allohga oson. Allohga oson. Yaxshi. Allohga oson. Judayam oson. To'xta. Ikkinchi savolingni bermading-ku? Ha, ikkinchi savolmi? Alloh sizni ham xuddi menga o'xshab xor qilib qo'yishga qodirmi demoqchi edim. Javob yo'q. Biz kelib ketuvchi to'garak jahon, na boshi ma'lumu, na so'nggi ayon. Hech kimsa rostini aytib berolmas. Qaydan keldik-u, keturmiz qayon. Men bor uzr.